Qulupnay bilan mascarpone shirinlik. Mascarpone maska yog'i 500 gram. Tuxum sarig'i 3 dona. Shakar 100-150 gram. Qulupnay tabga ko'ra. Limon sharbati tabga ko'ra. Tabga ko'ra pechenye. Tuxum sarig'idan ajratiladi. Shakar sebab mikser bilan ko'pirtiriladi. Bir xil quyuq massa hosil bo'lguncha. Keyin idishni issiq suvga botirib, ko'pirtirishda davom etamiz. Massa qiziguncha aralashtirib turamiz. Idish devoriga yopishganlari qoshiq bilan yuvariladi, qotib qolmasligi uchun. Tayyor bo'lgan krem selofan yopib qo'yiladi sovuguncha. Mascarpone maska yog'i idishga solib, vilka bilan yaxshilab ezamiz. Mascarponega tuxum sarig'idan tayyorlangan kremni solinadi. Mikser bilan past tezlikda aralashtiriladi. Qulupnay dumchalari olib tashlanadi. Qulupnay maydalanadi blenderda yoki pichoq bilan maydalangan qulupnayga limon sharbati va shakar sepiladi. Tabga ko'ra pechenye eziladi. Un bo'lib ketmasligi kerak. Mascarpone maska yog'idan tayyorlangan krem solamiz. Taxminan idishga 1/3 qismiga ustidan qulupnay bo'lakchalari, yana ustidan mascarpone maska yog'ini krema. Ustidan pechenye bo'laklari sepiladi. 15-20 minut sovutguncha qo'yiladi. Shirinligimiz tayyor.